mashaolloh inshaalloh subhanalloh ushbu va boshqa so'zlar ma'nosini bilasizmi keling so'zlarning ma'nosi bilan tanishamiz bismillahir rohmanir rohim musulmon odam nima qilishidan qat'iy nazar amali ushbu so'zlar bilan boshlaydi ma'nosi mehribon va rahmli olloh nomi bilan boshlayman subhanalloh bu ajablanish hayrat ifodasidir tuyg'ularni ishor qilish yoki e'tibor jalb etish ma'nosi Alloh har qanday nuqsonlardan pokdir Allohu akbar Alloh buyukdir masha şey Alloh deb odatda nimadandir ajablanganda yoki zavq olganda qoyil qolganda aytiladi ma'nosi Allohning irodasi bilan Alloh xohlaganidek alhamdulillah allohga hamdlar bo'lsin yutuqlar muvaffaqiyatlar haqida gapirilganda shuningdek ishlar qanday sog'lig'ing qanday kabi savollarga javob berilganda qo'llaniladi astag'ofirulloh Alloh meni kechirsin Alloh saqlasin A'uz billah, ya'ni Alloh bizni bundan asrasin inshaolloh agarda bunda Allohning irodasi bo'lsa Alloh xohlasa biron bir ishni -bir bajarishga kirishayotganda yaratganning iznisiz bo'lmasligini bildirish maqsadida aytiladi hasbunalloh alloh olloh bizga yetarlidir olloh bizga kifoya qiladi maazalloh olloh himoya qilishi uchun aytiladi olloh himoya qilsin auzi billah ollohning himoyasiga qochaman musulmon kishi aksirganda alhamdulillah deyishi kerak uning oldida boshqa musulmon bo'lsa yarhamukalloh deb javob qaytarish lozim o'z navbatida aksirgan odam bunga javoban yaxdiy kumulloh deydi subhanalloh so'zma so'z olganda olloh pokdir ajablanganda aytiladi subhanahu va taala bu ibora yaratgan nomi aytilganda qo'llaniladi misol uchun olloh va taolo olloh qudratlidir u buyukdir